The life of a student in Dubai. For starters, imagine waking up to a view like this. Makes you think of the possibilities, doesn't it? So, let's go grab them. If ever there was a city that lived on the cutting edge of growth, it's Dubai. Spend your morning walking past some of the best architecture in the world. Meet friends from nationalities around the globe. Learn incredible things. And before you know it, you are done with work and it's time for some fun. The city offers a wonderful balance of work and play. And oh boy, do we play! Dubai has a unique energy in the air. There's just so much to do and see. The safety it offers, the sheer class of the city, and the endless opportunities. Dubai is incredible for students. So, when are you coming here? Assalomu alaykum. Men Ikromxon Mannonov. O'zbekistonning Samarqand viloyatidanman. Bir yildan buyon Dubayda yashab kelmoqdaman. Va Dubaydagi Sinergiya universitetining magistratura bo'limida tahsil olyapman. Hozirgi kunda shu universitetning o'zida amaliyot o'tayapman. Agarda kimdir Sinergiya universitetiga o'qishga kirish niyatida bo'lsa yoki Dubayda ta'lim olishni va международный diplom olishni xohlaydigan bo'lsa, unda Sinergiya universitetining tanlashni taklif qilaman. Va men sizlarga hozir Dubayga qanday kelish, qanday chegirma yutish va Sinergiya universitetda qanday qilib tahsil olish mumkinligini aytib beraman. Dubay hozirgi kunda eng nufuzli shaharlardan biri hisoblanadi. Butun dunyoda millionlab odamlar Dubayga har yili, har kuni oqib kelishadi. Hozirgi kunda hammaga ma'lumki, Dubayda yashash sharoiti eng oson shaharlardan biri hisoblanadi va eng yuqori oylik maoshlari to'lanadigan davlat hisoblanadi. Hozirgi kunda Dubayda yiliga 15 milliondan ziyod turistlar kelib ketishadi. Hattoki ota-onalar qizlarini, farzandlarini yuborishayotgan bo'lsa, xavfsizlik borasida qayg'urishmasa ham bo'ladi. Chunki Dubay eng xavfsiz davlatlardan biri hisoblanadi. Xo'sh, yana nima haqida ma'lumot berib o'tsangiz? Dubay hozirgi kunda eng katta qulayliklarga ega bo'lgan davlatlardan biri hisoblanadi. Eng yaxshi taraflaridan biri bu yerda hamma faqatgina bitta ingliz tilida suhbatlashadi. Ya'niki bu bizni davlatdan kelayotgan yoshlarga, talabalarga juda katta imkoniyat yaratib beradi. Bu yerda eng asosiy tillardan biri arab tili hisoblanadi. Shuning uchun sizlar Dubayga keladigan bo'lsalaringiz, til borasida qayg'urmasalaringiz ham bo'ladi. Dubay eng chiroyli joylarga, eng katta binolarga boy bo'lgan yer hisoblanadi. Eng baland osmono'par bino Burj Khalifa 163 qavatli. Raqsga tushuvchi favoralar. Dunyodagi yagona 7 yulduzli mehmonxona Burj Al Arab. Bu yerda sizda Ferrari World, kelajak muzeyi va ko'plab chiroyli joylarni ko'rish mumkin. Har yili Dubayni 15 milliondan ko'p turistlar kelib, ko'rib ketishadi. Bu yer yashash, ishlash va o'qish uchun juda qulay bo'lganligi sababli bu yerda juda ko'p yurtdoshlarimiz yashashadi. Dubayda hattoki o'zimizning milliy choyxonalarimiz ham mavjud. Masalan, O'zbekiston, O'zbekim, Toshkent, Skask va boshqa milliy restoranlarimiz bor. Dubayga borishni istagan ko'plab talabalar ingliz tilidan tashvishda. Xavotir olmang. Birinchidan, bizning universitetimizda rus tilida gaplashadigan xodimlar bor. Ikkinchidan, tilni biladigan vatandoshlar sizning yoningizdadir. Uchinchidan, bu yerda siz ingliz tilini o'rganasiz. Dubayda ingliz tilini mukammal biladigan odamlar ko'p emas. Va bizning universitetimizda o'qish uchun arzon va samarali kurslar mavjud. Muhim masalalar uy-joy. Odatda o'quvchilar xonani ijaraga olishadi, chunki bu eng arzon va qulay hisoblanadi. Universitet yaqinidagi uylarga 2 daqiqa yurishingiz mumkin.
Talabalar joylashgan osmonopar binolarda ko'plab sport zallar, suzish havzasi, sauna, barcha qulayliklar va eng asosiysi xavfsizlik mavjud. Talabalar uchun mana shunday turar joy variantlari mavjud. Xo'sh, endi men sizlarga Dubayga qanday qilib kelish mumkinligini aytiblar men. Ko'pchilik yurtdoshlarimiz O'zbekistondan Dubayga kelish uchun turistik viza olishadi. Bu noto'g'ri yo'l. Chunki siz bu yerga kelganingizda birinchidan ish topishga qiynalasiz va qonun bilan muammolarga duch kelasiz. Eng yaxshi yo'l bu xuddi mendek universitetga o'qishga kirish, universitet vizasi bilan Dubayga uchib kelish. Demak, universitet sizga viza ochib bergandan keyin siz Dubayga bir oyga emas, balkim bir yilga viza olib kelasiz. Bu degani siz bir yil davomida hech bemalol, hech qanday muammolarsiz Dubayda yashashingiz mumkin. Va 20 soat haftasiga part-time ishlashingiz mumkin bo'ladi. Turistik viza bilan siz Dubayga kelayotgan bo'lsangiz, 1 oy bo'ladi va uni har oyda cho'zdirishingiz kerak, muammo bo'ladi hamda ishga joylashishga juda qiyin bo'ladi. Chunki sizga biron bir kompaniya juda katta xarajat qilish kerak bo'ladi. Bu esa kompaniyalarga juda katta zararga to'g'ri keladi. Universitet sizga ish topadi, yotoqxona topib beradi. Hattoki sizga vizangizni to'g'rilab bergandan keyin siz bu yerda muammosiz o'qib, yashab, joylashib, kelajakda o'zingizni karyeringizni qurishingiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, qanday qilib Dubayga kelish mumkin? Birinchidan, siz universitetga o'qish kerak, kirishingiz kerak bo'ladi. Ikkinchidan, universitet sizga viza qilib beradi. Uchinchidan, bu eng asosiysi, siz O'zbekistondan Dubayga bilet olishingiz kerak bo'ladi va 4-tinchisi bu Dubayga kelib qo'nganingizdan keyin mehmonxonaga joylashib, o'zingizga yotoqxona qidirishingiz kerak bo'ladi. Yotoqxonani topish bu bir kunlik ish. Ya'ni kim siz bir kunda o'zingiz xohlagan yotoqxona topishingiz mumkin. Asosan studentlarimiz, ya'ni bizning talabalarimiz o'zlariga hovuzi bor, trenajyorniy zal, sport zali bor yotoqxonalarni topishga harakat qilishadi. Va o'sha yotoqxonalarda hattoki saunalar ham bo'ladi. Bu degani siz nafaqat o'qiysiz, nafaqat ishlaysiz, hattoki siz bemalol xorlik olishingiz ham mumkin bo'ladi. Demak, endi eng asosiysi Sinergiya universiteti haqida sizga aytib beraman. Bu universitet 1988-yil asos solingan va shundan beri o'z faoliyatini yurgizib kelyapti. Hozirgi kunda Dubaydagi eng yaxshi universitetlardan biri hisoblanadi. Va bu universitetda 4 davlat akkreditatsiyasi mavjud. Bu Buyuk Britaniya akkreditatsiyasi, Yevropa Ittifoqi akkreditatsiyasi, Rossiya Federatsiyasi akkreditatsiyasi hamda Birlashgan Arab Amirligi akkreditatsiyasi. Bu degani sizning diplomingiz nafaqat O'zbekistonga, balki butun dunyoga o'tadi. Siz nafaqat ikkita diplom olasiz, balki ish tajribasiga ham ega bo'lasiz. Chunki siz bu yerga talaba vizasida kelganingizdan so'ng siz bemalol o'zingiz ish topib ishlashingiz mumkin bo'ladi. Bu degani siz kelajakda o'zingizni barcha orzularingizni amalga oshirishingiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, siz bu yerda ishlab tajriba olganingizni va diplomingizni siz nafaqat O'zbekistonda balki butun dunyoda ishlata olasiz. Hozirgi kunda Amerika, Kanada, Avstraliya, butun dunyo Dubay tajribasini olgan kishilarga juda katta ish o'rinlari, juda katta imkoniyatlar yaratib berishyapti. Demak, bizning universitetimiz Dubayning eng chiroyli joylaridan birida joylashgan. Bu yer Jumeirah Lakes Towers deb nomlanadi va bu yerda ko'plab uylar, baland-baland muhtasham binolar, savdo markazlari va hattoki ular joylashgan. Demak, bu universitetda yuqori malakali professorlar dars berishadi. Ularning barchalari eng nufuzli universitetlarni bitirishgan. Katta-katta kuchli domlalardi. Ular oddiy dars o'tishmaydi, ya'ni kim xuddi sizga leksiya o'qishadi, siz yozib olmaysiz. Balki ular sizga qiziq-qiziq darslar o'tkazadi, viktorinalar bilan, savollar bilan, debatlar bilan suhbat o'tkazishadi va juda ham qiziq dars olib borishadi. Xo'sh, bundan tashqari bu yerda bizning universitetimizda maxsus karyerni center bor. Bu markaz sizlarni ish bilan ta'minlashga yordamlashadi. Va ular bepul treninglar o'tkazishadi. Bu treninglarda sizlar o'zlaringizni qanday ishga joylashishlaringizni tushuntirishadi. Sizlarga professional darajada CV tayyorlashga yordamlashishadi va ish bilan ta'minlashga harakat qilishadi.
va bu kariyerli sentrimiz va bizning universitetimiz hozirgi kunda 50 dan ziyod kompaniya va firmalar bilan hamkorlikda ishlashadi. Va bu kompaniyalarga o'zimizning talabalarimizni ishga taklif qilamiz. Va o'sha kompaniyalarda o'zimizning talabalarimizni praktika olishlariga yordamlashamiz. Ana endi biz O'zbekistondan kelgan talabamizdan universitet haqida ma'lumot berishlarini so'rab qolamiz. Qachonlarsiz? O'zingiz haqingizda ma'lumot berib o'tsangiz. Assalomu alaykum. Mening ismim Xushbotay Adham. Men biznes fakültede ikinci kursda o'qiyman. Sinerji Üniversitesi'de. Yaxshi. Universitet haqida qanday ma'lumot bera olasiz? Universitetga kirganligingiz haqida nima deya olasiz? Nima deb o'ylardingiz oldin va hozir? Men birinchi online ekzamen topshirganimda universitetga qabul qilinganimda, ekzamendan o'tganimdan keyin menga telefon qilishgan. Men universitetga birinchi ishonmaganman. Men Dubaydanaqa emas, unaqa universitetdan katta darajaga ega emas, qabuliyatga ega emas dedi. Keyin menga viza ochib, kontraktlar to'laganimdan keyin Dubayga viza ochishdi. Dubayga keldim. Kelganimdan keyin o'z ko'zim bilan bu narsalarni ko'rganimdan keyin, haqiqatligini ko'rganimdan keyin hamma narsaga ishondim. Men hozir biznes fakultetida o'qiyman. O'sha biznes fakultetida bitirgandan keyin men Dubayda restoran menejment, hotel, xohlagan narsani ocha olaman. Masalan, menda anaqa bo'ladi. Разрешение, как это называется? Рухсатнома бұлады менде. Менде рухсатнома бұлады, что өзімді курсат үшін Дубайге. Хар хыл ресторан ғочшым үшін. Образование бұл Дубайды университет хаққаттан жүді күшлі. Мен сіздеге мақсағатым сынап көріңіздер, ва Дубайге ташриф қылыңіздер, ва сіздеге бұл университет оқады. Мен бұл әріпімен, 100%. Mayli, katta rahmat, sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Omad bizga. Omad. Mana hozir O'zbekistondan kelgan Adham ismli talabamizning o'z so'zlarini eshitib ko'rlaringiz. Shuning uchun sizlarga Dubaydagi Sinergiya universitetini taklif qilib qolamiz. Demak, siz o'qishni bitirganingizdan keyin birinchi o'rinda ikkita xalqaro diplomga ega bo'lasiz. Bu diplomlar bilan siz xohlasangiz o'zingizni yurtingizga, O'zbekistonga qaytishingiz mumkin bo'ladi. Xohlasangiz Dubayda ishlab qolishingiz mumkin bo'ladi. Xohlasangiz Amerika, Avstraliya, Kanada, hattoki Afrikaga ham borib ishlashingiz mumkin bo'ladi. Yoki bo'lmasa Dubay rezidenti bo'lib ishlab, yashab qolishingiz mumkin bo'ladi. O'qish davomida siz nafaqat o'qiysiz, balki dam olishga ham vaqtingiz bo'ladi. Chunki Dubay hozirgi kunda turizm eng rivojlangan shaharlardan biri hisoblanadi va bu yerda siz quyoshdan mazza qilib dam olishingiz, toblanishingiz mumkin bo'ladi va sizda chiroylikkina zagar ham bo'ladi. Xo'sh, bundan tashqari siz bu yerda ingliz tilidan tashqari arab tilini ham o'rganishingiz mumkin bo'ladi. Chunki bizni universitetda nafaqat ingliz tili, balki arab tili bepul darslarimiz ham mavjud. Aynan bizni universitetni talabalari uchun va eng asosiysi, siz bu yerda o'qib, ishlab O'zbekistonga qaytayotganingizda ikkita diplom va xalqaro tajribangiz bo'ladi. Ya'ni kim siz professional kompaniya va firmalarda ishlab qaytayotgan bo'lasiz. Bu eng katta yutug'ingiz hisoblanadi. Dubayda ko'rishguncha, omad. I'm Dunya Godel Jumeva and I work in the A3M Trading DMCC company. Before I studied in the university, Synergy, Dubai campus, which is located at the same building as well. I studied there as a hotel and restaurant management. I graduated bachelor's last year and I got the job in this at the same building. So I'm happy with that. And right now I'm studying again, I'm continuing my master's with Synergy University, Global Economy. So I'm happy with that. And of course, they will help, career department would help you to create your CV. Actually, benefit is the first thing, it's a location nearby the metro station and
Inside the free zone, it's only one university which you can find, and there are several job opportunities. And one more thing is that it would help you to improve your English. That's the most benefiting. And professors are teaching well. Lectures are interesting going, at least if you're attending and if you have an interest to learn more. So I like on the seniors that way. Actually, why I chose the Dubai? Because of the Dubai is, as you know, in the Middle East, it's as a pearl. Growing country, and it's not only stopping on one level, it's year by year it's becoming more and big, economical, tourism, everything. So the most important is the tourism section in other universities doesn't have. So Synergy has a hotel and restaurant management, which is the more beneficial in the Dubai, which is the tourism country. So if you are graduating on the tourism section, of course you can find out wherever you want. Here is the several brand hotels. Of course, here will be the synergies, the more giving opportunity in your career level if you are choosing the Synergy University in the Dubai. And guys, all of you, I wish very good luck.